zamindan zax to'liq ketib bahor rosmina chiroy ochayotgani shuningdek kundan kunga infeksiyadan tuzalayotgan insonlarning ko'payib borayotgani yurtdoshlarimiz kayfiyatiga ruhiyatiga ijobiy ta'sir etmoqda bugun ham barchamizni quvontiradigan xushxabarlarni taqdim etamiz mana ikkinchi kunki sog'aygan bemorlar soni infeksiya qayd etilgan yangi holatlar sonidan ortiqni tashkil etdi e'tiborlisi mamlakatimiz davolash muassasalari butkul sog'aygan yana 93 uch nafar bemorni reabilitatsiyaga kuzatdi albatta ushbu xayrli jarayonlar ortida davlat tomonidan berilayotgan alohida e'tibor va fidoyi shifokorlarning zahmatli faoliyati mujassam ko'pchilikka tanish bo'lib qolgan quvonch ko'z yoshlariyu hayajonlarga guvoh mana bu yo'lak uzra bugun yana oq libosdagi xaloskorlar sog'lik posbonlari saf tortdilar navbatdagi g'alaba o'n yetti nafar yurtdoshimizning taqdiriga daxldor ular bugun poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasini qalbda bir olam shukronalik minnatdorlik bilan eng muhimi sog'lom holda tark etyaptilar bu yerda davlatimiz rahbarini g'amxo'rligini shunday his qildik bilinib turdi har bittani nazoratdaligi qo'lidan kelgan hamma yordamni qilishyapti bitta o'zim kelmadim farzandlarim bilan keldim xudoga shukur mana kelinim bilan chiqib ketyapmiz endi qolganlari ham shifo topishsin alloh ularga ham shifo bersin yurtimiz tinch bo'lsin bunaqa kasallar boshqa hech ham yurtimizga kelmasin yurtboshimizga kattakon rahmat sog'ligni qadriga ko'p narsani qadriga yetdik 30 kun 31 birinchi kun chiqib ketyapman bizarni shunchalik davolab berishdi <laughs> prezidentimizga katta rahmat yurakdan yangragan bu so'zlardagi titroq samimiyat ayni haqiqat xavfli yuqumli kasallik bilan ro'baro kelgan yaqinlariga daba mayli xotir talpana olmagan shifoxonada g'amxo'rlik insoniylikning eng oliy namunasini his qilgan kishi yaxshi anglaydi bu rizolikning tub mohiyatini sog'aygan bemorlarning 16 nafari koronavirusga chalinganlar bilan muloqotda bo'lib infeksiya yuqtirgan bir nafari xorijdan qaytgan yurtdoshimiz bu illatdan tuzalganlarning eng kichigi joriy 2020 yilda tug'ilgan murg'ak ko'dak. samarali davolash muolajalaridan keyingi tekshiruvlar kichkintoyda ham infeksiya yo'qligini ko'rsatdi avvalambor <laughs> yurtboshimizga eng katta minnatdorchiligimni <laughs> bildiraman shunchalik hammaga sharoitlar yaratib berdilar doktorlarimizga ham kattadan katta rahmat aytaman baraka topsin judayam xursandchilikdamiz hozir xursandchiligimiz ichimizga sig'mayapti bunaqa vrachlarimizga <laughs> boshimiz yerga tegkuncha ta'zim qilamiz hamma prezidentimiz aytgan ishlarini a'lo qilib bajarishyapti ming rahmat zafarlaringiz bardavom bo'lsin fidoyi shifokorlar mamlakatimizda koronavirusga qarshi kurashda barcha zarur choralar ko'rilmoqda hech shubhasiz bu jangda har kuni o'z jonlarini xatarga qo'yib mehnat qilayotgan shifokorlarning xizmatlari har qancha rag'batga e'tirofga loyiq ana shunday bir guruh soha fidoyalarining qilgan tinimsiz mehnatlari va mamlakatimizda yaratilayotgan imkoniyatlarning samarasi o'laroq nukus shahridagi qoraqalpog'iston respublikasi bolalar yuqumli kasalliklari shifoxonasida yana 15 nafar bemorlar butunlay sog'aydi davolanganlarning 13 nafari qoraqalpog'iston respublikasida 2 nafari esa toshkent shahrida istiqomat qiladigan yurtdoshlarimizdir bugun ular reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi meditsina xizmatkerlariga hammasiga rahmatim cheksiz hammasina rahmatimni aytib qolaman Solarning ақ халаттыларына еш shuningdek bugun bemorlarning sog'lig'i uchun kurashgan 12 ikki nafar tibbiyot sohasi vakillari ham reabilitatsiyaga kuzatildi albatta ular uchun bugun eng katta rag'bat bir insonning bo'lsada hayotini saqlab qolish ekani shubhasiz muhimi ular ushbu vazifani uddalayapti bugungi kunda respublikamizda кеселлік бойынша kurasu үchuн тиіслі барлық шарт шаратлар жаратылған соның ішінде республикалық бала жұқпалы кеселдіктер емеууханасында да Ө, яғни бұл жерде кадрлар потенциалы жеткілікті зарuр заманауи аспап үкінлермен тәменленген қала берді ә, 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 тиіслі керек болған дәрі дәрмеқылар өз уақытында жеткізіліп берілмекте пакерлеріміздің тәжірибесі білімі жеткілікті hozirgi күнге қадар qoraqalpog'istonda ushbu kasallikdan davolanganlar soni o'n to'qqiz nafarga жетті inson uchun sog'lik katta boylik bu dardni boshidan o'tkazgan bemorgina his qiladi bu ko'z yoshlar aslida shukronalik va umiddan darak 35 nafar bemorning tuzalib chiqishi xorazmliklarning kayfiyatiga kayfiyat baxsh etmoqda bu xush xabarni yoritishga shoshildik zero o'z kasbiga sadoqatli kecha kunduz tin bilmay xalq dardi bilan yonib kuygan kasallik bilan kurashgan shifokorlarning g'alabasiga tasannolar aytsak arziydi ahvolim juda yaxshi o'zimni juda yaxshi his <laughs> qilyapman xudo xohlasa ota onamni bag'riga borsam bundan juda ham xursandman nima desam bo'ladi bu his tuyg'ularni til bilan ifoda etish juda qiyin haqiqiy shifokorlik vazifalarini chin dildan bajarishyapti kattakon rahmat ularga o'ziz bugun hayotning qadrini his qilyapsizmi albatta hayot atalmish bu ulug' tuyg'uni qadriga yetish kerak shuning uchun barcha xalqimizga barcha bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimizga aytardimki hamma uyda qolib karantin qoidalariga rioya qilishsa bu juda yaxshi bo'lardi rahmat barchaga shuncha mehr muhabbat oqibat o'zbekistondagidek hech qayerda bo'lmasa kerak bor <laughs> xizmatimizni qilib yuragimizdan shularga hamma mehr muhabbatimizni berib xudo xohlasa hammasini sog'aytirib chiqarishga tayyormiz vaqtida olib borilgan chora tadbirlar muolaja boy tajriba zamonaviy ilmga tayangan shifokor mutaxassislarning ish samarasi mana shunday xayrli yakunlanmoqda endilikda ular yana 14 kun davomida reabilitatsiya kuzatuv davrini o'tib, o'z uylarga jo'nab ketishadi botayotgan kun andijonlik yana 26 nafar koronavirus infeksiyasidan kasallanib malakali va mehribon shifokorlar tomonidan butkul sog'ayganlik haqidagi xulosani olgan yurtdoshlarimiz uchun xayrli bo'ldi boisi ular hayotida unutilmas va quvonchni baxsh etgan bu kunni yangi tug'ilish desak mubolag'a bo'lmaydi u juda go'zal hayot buni so'z bilan aytishni qilib bu yerga tushgandan keyin har bir inson davlatimiz kuchli qudratligidan biz haqiqatdan mana fuqarolik bo'lganimizdan o'zbekiston respublikasi faxrlanib aytamiz ayniqsa prezidentimiz mehri mana hozir boshqa respublikalar bilan muloqotda bo'lib turibmiz to'ranaqa pitaniya vitaminlargacha beryapti balan qilib har bir insonlar shunaqa muloyim talofatni oldini vaqtida olib qo'ygani uchun prezidentimizga alohida katta rahmat andijon viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi jonkuyarlari hamda viloyat hokimligi mas'ullari yana 26 nafar butkul sog'aygan yurtdoshlarimizni reabilitatsiyaga kuzatishdi hozir ham hayajondaman Bolalarimiz oldiga bora borolmaymizmikin deb o'yladim uchta go'dagimiz bor <laughs> edi lekin yo'q yaxshi hamma yo'q, yaxshi bo'ldi doktorlarga rahmat oziq ovqatlar hamma yo'g'i yetarli biz koronavirus desa endi biz o'lib qolamiz keyin bular uje bo'ldi deb bizni hali ajratib bqa taqib qo'yadi degandik unaqa qilmas ekan sharoitlar qilib berdi hamma yo'q qilib berdi rahmat aytish mumkinki 26 nafar tuzalgan hamyurtlarimizning 21 nafari ayol 5 nafari erkak xo'sh andijondagi mazkur shifoxonada davolanayotgan qolgan bemorlarning holati qanday Hozir <laughs> yotgan bemorlarimizni ham holatlari deyarli yaxshi desak bo'laveradi bu chiqib ketayotgan bemorlarni ko'rgandan keyin bularni ko'ngillari yanayam yuqori darajalarga ko'tarilib xursandchiliklari qo'shildi mana o'zbekiston meditsinasi barchaga barcha davlatlarga o'zini qanchalik yuqori darajada turishini ko'rsatdi desak mubolag'a bo'lmaydi aytish mumkinki bugungi kungacha viloyatda jami bir yuz qirq olti nafar kasallikka chalingan bemorlar bo'lib shundan 47 yetti nafari butkul sog'aydi hozirda 99 nafar bemorda davolash ishlari davom ettirilmoqda